4 200 000dan so'rayapti. 700dan, 4 700 000dan. Ular yoshi qanday ekan, aka? Panji qo'ylar. Boladan ayrilgan qo'ylar, a? Xisir boladan ayrilgan qo'ylar. Barakasini bersin. Bahosi nechi? 5,5 ekan bahosi. Bular nechi puldan sotildi? 5 700dan. 5 700 000dan. Tusoq chori qo'ylar shekilli. Chori qo'ylar ekan mana. 5 million. 5 700 000 dedingizmi? 5 700 000dan sotilibdi, akalar. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, xayrli kun hammalaringizga. Sariosiyo payshanba mol bozoridan videorolikni chiqarishga harakat qilamiz. Bittadan like bosib, obuna bo'lib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz biz. Boshladik. Bismillah. Oh, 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 oh. Ha, qo'ylar mana bu yoqda ham serob ekan mana. Qo'ylarni ko'rsalaringiz bo'ladi. Nechi puldan bo'lyapti, aka, bular? 6,5 deyapmiz. 6,5 deyapsizlar. Hammasi kashtan. Tusoq chori. Hammasi kashtan tusoq chori qo'ylar ekan mana. 30 bosh. 30 bosh. Savdosi nechi bo'lyapti? Savdosi 5,5dan berilmayapti. 5,5dan berilmayapti. Bahosi nechi? 6,5 deyapmiz. 6,5 ekan bahosi. Yaxshi, barakasini bersin. Biz davom etamiz, akalar. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Har doimgidek Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Telegram kanalimiz Surxon Shamoli. Kommentariyada yozilgan. Obuna bo'lib qo'ysalaringiz, har bozor obunachilarimizdan, Telegram kanalimizda obunachilardan ikkita, uchtasini qo'y sotib olsa, chek pulini berib chiqarib beryapmiz. Xo'p, bular nechi pul bo'lyapti ekan? Sizdanmi? Nechi pul bo'lyapti? 9 milliondan deyapmiz, aka, bular. 9 milliondan deyapsiz. Savdosi nechi puldan bo'lyapti? 9dan bo'lyapti. 7 900 dan savdosi. Yaxshi. Chori panji qo'ylarmi? Tusoq chori, aka. Tusoq. Panjisi ham bor bitta, aka. Panjisi ham bor ekan ana. Yaxshi. Barakasini bersin. Qo'zilar erkak. Qo'zilar hammasi erkakmi? Ha. Hammasi erkak ekan qo'zilari. Bularichi, bular ham sizdanmi? Bular ham bizdan. Bular nechi puldan? Bular 9dan deyapmiz, aka, ular. Bulari 9dan. Savdosi nechi bo'lyapti bular? Savdosi 8dan bo'lyapti ular. Savdosi 8dan. Qarang, bolalar erkak ular. Bular ham erkak ekan bolalar. Mana bu qo'ylar ham, narigi qo'ylar ham bir kishidan ekan. Nomer aytamizmi qiziqqanlarga? Aytamiz, aka. Ayting. 50lik. 50lik. 775. 775. 44 09. 44 09. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol bog'lansalaringiz bo'ladi. Bozoringizni bersin. Bering, aka. 6,5. Ular nechi puldan nechi pulgacha bo'lyapti, aka? Qaysi, aka? Nechidan nechigacha ular? Ular 7,5dan deyapti. 7,5dan bahosi. Savdosi nechi pul bo'lyapti ekan? Savdosi nechi pul bo'lyapti, aka, bularni? Mana palon. Aha. Chori. Chori qo'y. Savdosi 67dan bo'lyapti joyga. Bir joyda. Ha, men o'zimdan ham olaverdim. 67dan bo'lyapti ekan bir joyda. Yaxshi, yomon emas. Mana bu yerdan keyin Bular qisira hammasi. Bo'g'oz qo'y hammasi. Hammasi bo'g'ozmi? Ha? Nima deysiz? Yeridan ko'rsan. Nimaga to'g'ri keladi? Ha, bo'g'oz ekan hammasi. Bo'g'oz. Go'sht ko'radi. Bo'g'oz ekan, yaxshi. Bozoringizni bersin. Yomon emas, yaxshi. Barakasini bersin. Qo'ylar serob. Qo'ylar, ha, video bosyapmiz, aka. Video qo'ylar serob, akalar, layklarni ayamaysizlar, gumbillar. Mana bu yoqda ham qo'ylar. Bu yoqda ham, hamma yoqda qo'ylar. Bular bo'g'ozmi, qisirmi, aka? Bilmayman, aka, men ham birov molni ishlab turibdi. Ana, birovni moli ekan. Yaxshi. Nechi puldan bo'lyapti bular? Xabarim yo'q, aka. Xabari yo'q ekan akamizga. Mayli. Har bozor qo'yab chiqadilar, xabarlari yo'q ekan. 15,5ga berilibdi ona bola. So'rayotganlar ikkovi chori, birovi birinchi kun. Bular nechi puldan nechi pulgacha ular bor? 7,5dan to 9 milliongacha bo'lyapti. 7,5dan to 9 milliongacha ekan savdolari. 9 million. Yaxshi. Davom etamiz. Narxlar dahshat. Dahshatli darajada. Bu yoqda ham qo'ylar bor. Mana sifatli qo'ylarga o'xshayapti. Yomon emas. Qaysi savdo bo'lyapti ekan? Hammasimi bir joyda? Sakkiztasi hammi? Nechi pul bo'lyapti? Nechi puldan? Hammasi 49 million. 49 million bo'lyaptimi savdosi? Hammasi 49 million savdo bo'lyapti ekan, akalar. Mana. 6 million. 6 millionni ustiga. Ha. Nechi so'rayapsiz? Вообще? Sakkiztasi 6 million usti 1 million. 61,5 dan 61,30 dan bo'lyapti, короче. 61. Ha. 6 million usti 1 million Ha. sakkiztasi. 6 million ustiga 1 million ekan sakkiztasiga. 6 milliondan donasiga, yana 1 million sakkiztasini ustiga qo'shib beraman deyapti. Yangi ko'rganim yo'q aka. Qarang, birdan 6,5dan qarang, 50 nechi million bo'lib ketadi aka. Nechi pul deyapsiz, aka? Nechi pul bo'lsa deyapsiz? 62,5dan bo'lsa beraman deyapti. 6 million 250 dan bo'lsa beriladi. 6 million 250 dan bo'lsa beriladi deyapti. 8 ta ekan. Barakasini bersin. Qo'ylar serob. Biz davom etamiz. Yaxshi. Qo'ylar serob. Mana bu yerda qo'zili qo'ylar bor ekan. Nechi puldan bo'lyapti, aka, bular? 13 milliondan 13,5gacha so'rab turibdi aka. Ikkalasini bir joyda. 13 milliondan 13,5 milliongacha savdosi ekan. Birinchi bolalari. Birinchi bolalari ekan ikkalasini. O'zlari egiz edi, lekin bittadan chiqdi. Ha, o'zlari egiz etdi. Ha, o'zi Bittadan. Yaxshi. Nechi pul bo'lsa dedingiz? Aka, kelishamiz. Bahosi nechi? 14 deb turibmiz, aka. 14. Ha, ikkalasi 7 million. Qayerga o'tib beramiz? Qayerga o'tib berilar ekan. Barakasini bersin. Yomon emas, yaxshi. Bolalari qo'chqor ekan. Zo'r, bozoringizni bersin. Biz davom etamiz. Qo'ylar serob, akalar. Qo'ydan kami yo'q. Ya bu nechi pul bo'ldi, aka? 250 dan ketdi, aka. Nechtasi? 8 tasi 3 million 250 dan. Nurbek aka, she'rlarga ham kelasiz. Yo'q, Surxon Shamol, No'mon aka men. Ukangizmi Nurbek? Ha, ukam. Telegram kanaliga obuna bo'lgansizmi Surxon Shamoliga? Bo'lganim yo'qda biladi. Bo'lganingizni man chiqarib beraman hozir, hamma ko'zingizga. Nechta bu yerda? Shuni ko'raman bilan, lekin Ha, ana. Nechta? 8 tani. 8 tasini ham chiqarib berardik. Obuna bo'lmagan ekan akamiz. Obuna bo'lib qo'ysalaringiz foydadan xoli bo'lmaydi. Har kun ko'raman, mana obuna bo'lmaganman deyaptilar. Ana obuna bo'lib qo'yganlarida mana shuncha pul yonlariga qolardi. Obunachilarimizga bonus qilib har bozordan 2 ta 3 ta obunachimizga sotib olgan qo'y mollarni chiqarib beramiz. Obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, akalar. Kanalimiz manzili kommentariyada yozilgan Surxon Shamoli. Yozuv ustiga bosib qo'shilib olsalaringiz bo'ladi. 7 millionda Bular boqilgan qo'ylar ekan. Ikkoviga nechi beradi? 12 dan deyilyapti ekan. Hammasi 12 dan deyilyaptimi yo? 12 dan deyapmiz. Aha. Savdolarichi? Lutga 8 dan bermayapti. Lutga 8 dan berilmayapti ana. Yaxshi. Bular hali tish buzmagan, ha? Buzganmi? Ikkitasi chori, qolgani endi buzadi. Ha, chori. Ikkitasi chori, qolgani qo'zi qo'chqor. Qolgani qo'zi. Yaxshi. Barakasini bersin. Mana. Qo'ylarni ko'rsalaringiz bo'ladi. Ularning ichida yaxshilari bor. 12 milliondan bahosi ekan. Biz davom etamiz. Nechi puldan bo'ldi, aka, bular? 2 million 900dan olindi. Qanchadan? 2 million 900dan olindi. 2 million 900 dan urg'ochi. Erkak. Qo'chqorchalar. 2 million 900 dan olinibdi. Telegram kanalimizga obuna bo'lgansizmi? Surxon Shamoliga. Obuna bo'lmaganlar akamiz. Obuna bo'lib qo'yganlarni obuna bo'lib berardik chekidan. Mana. Biz davom etamiz. Qo'zilar serob mana bu yoqda ham bor. Nechi puldan bo'lyapti, aka, bular? 4 milliondan deyapsiz. Bahosi 4 milliondan. Ba'zi bari qo'chqor ekan. Bunini kelishib beramiz. Savdosi nechi bo'lyapti? Savdosi 3,5 million, 3 million 300. 3,5 million, 3 million, 3 million 300 savdosi bo'lyapti ekan, yaxshi. Barakasini bersin. Biz davom etamiz. Qaranglar akalar, videoda Blogerjon, yaxshilab boring, Ha. bir 1000 dona bor. 1000 dona bor. O, Bir joyga 33 dan bo'lsa beraman. Bir joyga 33 dan. Ha, 4,5 nari beriga ben tushirmayman. 3 million 300 dan bo'lsa oxirgi guruh beraman. Ha, 3 milliondan 300 bo'lsa. Izi ko'p. Yaxshi. Nomer ayting. Nomer ayting. Telefon nomeri ayting. 95 95lik 321 321 32 95. 32 95. Mingta bor dedingiz a? Izi daxuya nechta Ko'p olsa ekan. topib beraman. Nechta bo'lsa ham topib berar ekanlar. Mana shu odamni surugidan olib kelib beraman. Ha, suruvidan a? Ha, Halil bor. Mana shu bog'ni suruvidan olib kelib beraman deyaptilar. Qaranglar akalar, videoda kichkina narsa katta ko'rinadi, katta narsa kichkina ko'rinadi. Shunisiga ham e'tibor berasizlar. Yaxshi. Mana shular hozir 3 million 300 dan beraman dedilar. Yana ham savdo qilib olsa bo'ladi, mana shularni. Savdo qilib olib, olib borib boqish kerak. Kattaroq variantdagi qo'chqorlar mana bular. Bering, qo'yib beraman. O'rniga tavakkal. Maniki tavakkal. Bor, 4,5. 4,5 dan. Lozimmi? Bermagan bo'lsangiz o'zingiz ola. Boring baraka. 4,5 aka. Boring baraka. 5 ta kilodan. So'rang, oling onasi, shu qo'zini oling. Ey, mana lozimmi? Lazim qilib so'radi. Barakami? Nechtasiga? Bering. Bittasiga. Mana ko'ring, bir-birlaringni to'qadlaring. Ko'rlaringmi? Bitta Yo'q, ko'rko'ziga. ozrog'ini so'radim. 4,5 so'rayaptilar. Lazim, lazim. Olib borib boqish kerak. Begal emaslar. Lablaring ishondi. Siz burilgan. Mayli, lablaring ishondi. 44 savdo bo'ladi. 44. 44 savdosi ekan. Ular endi kattaroq qo'chqor. Hozir ko'rsatamiz bularni qo'shsin. 1 yil o'tadi. Любой qo'zidan aka 2 bo'g'im ziyod. Любой qo'zi. Beli bor, 2 bo'g'im ziyod. Hamma qo'zi. Nechi pul bo'lsa deyapsizlar aka? Oxiri. 4,5 so'radi, bilmadim, chiqib so'radi. Bahosi nechi? 5 dedi. 5 bahosi. 5 dan o'zi bir tekis bahosi. Yaxshi, bozoringizni bersin. Barakasini bersin. Biz davom etamiz. Qo'zilar serob, Qurbon hayiti oldi. Bu ona bola emas bu? Yo'q. Nechi puldan bo'lyapti aka bular? Buni 7,5 so'rayapti ikkovini. Ikkalasini 7,5, urg'ochi ikkalasi. Yo'q, erkak. Qaysi erkak? Ko'm erkak. Ikkovi ham qo'chqor qo'zi ekan ana. 7,5 so'rayapti. Bermayapsiz. Nechi bo'lsa dedingiz ularga? 78 bo'lsa beraman dedi. 7 million 800 bo'lsa. Ha, bozoringizni bersin. Mana bu tarafda mana kichkinaroq variantdagisi. Mana bular 4,5 bo'lsa, savdosi hozirgi mana bularni hozir so'raymiz. 2 million 800, 3 million atrofida bo'lishi kerak bular. Aka, bular nechi pul bo'lyapti? 3,5 milliondan. 3,5 milliondan bo'lyapti? 3,5 milliondan sotildi. Sotildimi? Ha. O, yaxshi sotilibdi. 3,5 milliondan sotilibdi ekan akalar, mana. Qo'zilar. Hammasi qo'chqor buni. Hammasi qo'chqor bir endi. Hammasi qo'chqor qo'zilar ekan. Вообще zo'r sotilibdi. Bir endi hammasi. Qayerga ketdi endi bu? Toshkentga. O, Toshkent ketibdi akalar, Toshkentga. Barakasini bersin. Biz davom etamiz. Ha, nechta berdi? 40 tasi sotilibdi. 3,5 milliondan sotildi. Kim olibdi? Ha. Olgan odam shu aka bo'lsa, qizil kiyimdagi. Ha, aka olibdilar. Ha, Shular bo'lsa kerak. qizil kiyimdagi akalar. Mana. Hozir so'raymiz. Telegram kanalimizga obuna bo'lgan bo'lsalar, 40 ta bo'lsa 40 tasini ham chiqarib beramiz hozir chekidan. Hozir so'raymiz egasidan. Egasi telefonda gaplashyapti hozir. Hammasi berdi. Andan bersa bo'ladi. Tashingga bormay kirib ketadi. Qayerga qayerga? 40 ta ekan. Sirdaryodan o'tadi. Juda zo'r sotilgan akalar. Ancha narxidan ancha baland sotilgan. Mana misol uchun mana shular. Kichkina qo'zida mana shular. Ancha kichkina. Ular endi 7 oy, 6 oy boqish kerak endi bularni. Yaxshi. Yomon emas. Qo'chqorlar, qo'zilar serob. Bozorda mana bu yoqda ham bor. Narigi tarafda ham bor, sal kattaroq varianti. Mana bu yoqda ham bor qo'zilar. Bular necha puldan bo'lyapti aka? Necha pul bo'lyapti aka bular? 3 million 600 dan qolibdi savdolarni oxiri. Aka siz oldingizmi bularni? Yo sizni olmaymiz, qo'yni o'zini olyapman. Sizdanmi? Yo'q. Ha, bularniki emas ekan. Mana ekan. Ha. Yo'q, bular emas. Bular siz sotdingiz ha bularni. Bular akamiz sotdi bularni. Kim oldi bularni aka? Ha, kerak ekan. Ha, hali kelmabdi ekan egasi, hali keladi deyaptilar. Mayli. Barakasini bersin. So'raymiz demak, Telegram kanaliga obuna bo'lgan bo'lsalar chiqarib berardik. 40 tasini ham hali kelmabdi egasi dedilar. Bular necha puldan bo'lyapti aka? Bular har xil aka, 4,5 dan deyapmiz. 4,5 dan deyapti. Savdolarichi? 38 million. 3 million 800 dan. Hammasi qo'chqor. Chiqar, urg'ochisi ham bor, 3 Urg'ochisi ham bor ekan 3 ta. Barakasini bersin, bozoringizni bersin. Biz davom etamiz. Mana bu yoqda kattaroq variantda qo'zilar bor. Bular necha pul bo'lyapti aka? 4 milliondan bo'lyapti. 4 milliondan savdosi? Voy. 4 milliondan berilmayapti ekan. Zo'r savdo bo'lgan lekin 4 milliondan. Mana bu yoqda kattaroq variantdagilar. Bular ancha katta. 3,5 dan sotildi 40 ta dedi-ku. Ulardan ancha katta akalar bular. Ko'rsalaringiz bo'ladi. Necha puldan bo'lyapti aka bular? 5,5dan. 5,5dan? 5,5dan bo'lyapti ekan. Savdosi? Bahosi necha? 6danmi? Ha. 6dan ekan bahosi. 5,5dan savdosi ekan. Mana. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Necha puldan bo'ldi aka ular? Olindimi? Olindi, 24 dan. Kim oldi? Siz oldingizmi? 2 million 400 danmi? 2 million? 2 million 400 dan. Qo'chqormi, urg'ochimi? Aralash. Aralash. Ana Surxon Shamolga obuna bo'lasizmi? Telegram kanalimizga. Yo'q. Obuna bo'lib qo'yganingizni chiqarib berardik. Nechta bo'lsa ham. Obuna bo'lib qo'yingizlar. Foydadan xoli bo'lmaydi. Ha. Bular necha puldan ekan? 5 5,5 savdosimi? 48 dan savdosi. Bahosi 5,5 dan. Bular hali qo'zi tish uzmagan bular. Tish uzmagan qo'zi. O'zi shunaqa bo'lishi kerak deb o'ylagandim. Qo'zi. Yomon emas. Mana bu qo'zilarni olgandan mana bularni olgan ancha afzalroq. Go'sht yo'nalishiga boqqanda. Sababi bular уже to'xli. Bular hali ancha qo'zida. Bular kattaroq variant. Bir joyda savdo bo'ldimi yo'qmi aka? Bir joyda 48 dan. Bir joyda 48 dan. Nechidan bo'lsa ol dedingiz? 5 dan bo'lsa oldi. 5 dan bo'lsa, ana. 5 dan bo'lsa ol debdilar. Lekin 5 dan qimmat, baland narxi. 4,5 kichik pastlik qilmayman. Mayli, bozorini bersin. Biz davom etamiz. Echki uloqlar. Mana buni qarang, taka. Aka bu necha pul bo'ldi aka? 1 million 300 ga qolibdi ana. Taka. Necha pul so'rayapsiz? 22. 22. 2 million 200 savdosi. Bermayaptilar. Necha deyaptilar aka? Necha pul deyapsiz? 2,5 bo'lsa olsin deb. 2,5 bo'lsa, bolasi urg'ochi. Nechinchisi bolasi? Uchinchi tug'ishida. Uchinchi tug'ishi, bolasi urg'ochi ekan. Barakasini bersin. Biz davom etamiz. Davom etamiz. Mana sersut echkilardan ko'rsatinglar deganlarga zot echkilardan. Bular nechi pul bo'lyapti, aka? Bular 3 milliondan. 3 milliondan deyapsiz. Mana 3 million sotdim. Bunisi 3 million 900. Bu bo'g'ozmi? Sir bu, sotdim. Sir. Sotdingizmi? 3 million sotdim. Ha, 3 millionga sotibdilar. Yaxshi, barakasini bersin. Mana bu yerda ham bor ekan. Sutdor echkilar. Mana. Buni qarang. Bular nechi puldan bo'lyapti, aka? 1 milliondan bolalar. Bolalari, onalarichi? Onalari 3 million, 4 million. Onalari 3 million, 4 milliondan. Ona bolasi-chi? Ona bola 4,5. Ona bola 4,5. Bu boyagi rossiyskiy echkida bu. Sut beradigan echkilardan mana. 1 litr suti bor a? 3 litr suti bor ekan, akalar bor. Yo'q, gap yo'q. 3 litr suti bor ekan. 3 litr suti bor ekan. 3 tuqqan ekan mana bu ikkita. Ikkita, buniki ikkita sotildi. Buni 4,5 so'rashyapti ona bola. Buni 3 million so'radi. Uni bolasi bilan 4 million so'rayapti, ikkita bolasi. Mana. Barakasini bersin. Telefon nomeri aytamizmi qiziqqanlarga? Ko'p kishi so'raydi lekin. Ko'p kishi so'raydi. Uzundan deb qo'ying, topolmaydi. Ha, uzundan deb qo'ying, topolmaydi degan. Ana. 3 million bo'lyapti. Bolasi yo'q ekan. Bolasini sotib yubordilar. Shunisini. Bunisini bolasi bor ekan. Mana. 4,5. Bu echkimi, takami? Echki aka. Echki ekan. Bu nechi pul bo'ldi, aka? 3 millionga bermayapti. 3 millionga bermayaptilar ana. Ikkita urg'ochisi ketdi, bitta qoldi. Barakasini bersin. Biz davom etamiz. Echkilar seyroq. Mana bu yaxshi. Bu yoqda ham bor ekan mana. Echki, taka, sarka hammasi bor. Millionga berasanmi deyaptilar. Shuni. Nechi pul bo'lyapti, aka, bular? Takalar. Sarkami yo? Echki taka. Taka ekan. 2 million so'rayapman. Nechi pul deyapsiz? Yo'q, 25 berdi. 2,5 ber deyapti ekanlar akamiz. Yaxshi. Barakasini bersin. Bular nechi puldan bo'ldi, aka? 2,5dan savdo bo'ldi bermadi. Bular takami? Sarkasi. Sarka ekan. 2,5 Ikkita dan taka, bermabdi. ikkita sarka. Ikkita taka, ikkita sarka. 2,5dan bermabdilar bir joyda. Mana emas, yaxshi. Biz davom etamiz. Bu yoqda ham bor mana. Nechi pul bo'ldi, aka, bu? 2,5 so'rayapti. 2,5 so'rayapsiz, bermayaptilar. Nechi pul deyaptilar? 28 deyapti. 2 million 800 deyaptilar ekan. Yaxshi, bozor bo'lsin. Mana. Echkini qarang. Bu ona bolami? Nechi pul bo'lyapti, aka, bu? 24 ga beraman. 2 million 400 ga berilmadi. Boshqacha ekan a ulog'i. Afg'on parvarish. Afg'on paroda, Pokiston afg'on paroda ekan. Barakasini bersin. Mana takani zo'ridan so'raganlarga. Bahaybatidan so'raganlarga. Bu nechi pul bo'ldi, aka? Nechi pul bo'ldi bu, aka? 8 deyiladi. Savdasi-chi? 6,5 ekan savdasi. Mana. Takani qaranglar. Mana bular normal echki. Buni qaranglar. Salkam 1 metr bor bo'yi. Barakasini bersin. Sorotsiya payshanba mol bozoridan videolar chiqarishga harakat qildik, akalar. Kanal layklarni bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz. Film tugadi.